Assalomu alaykum YouTube. Bugun 25-mart, Xudo xolasa, haftaning chorshanba kuni. Mana bitta yana qo'lbola drill stanogi yasadim. Sababi ruchnoy drillda temirlarga отверстие ochish kuch talab qiladi. Undan keyin oxirlab qolganda shu drill qo'lni qayirib yuborish imkoniyati juda katta. O'shaning uchun ko'p temirlarni отверстие ochish uchun mana shu qo'lbola drill stanogini yasadim. Bu drill stanogi oddiy temirlardan yasalgan. Mana основанияsi asosan 40-50 основанияsi uyimizda bir apalovka bor edi, temir apalovka, o'shadan 40 oldim. Mana tegida ugonniylari ham ko'rinib turibdi. Undan keyin 50lik profil truba, 50 ga 50 profil truba, 60 ga 60 profil truba olib, uni tepaga hamda pastga tushib chiquvchi drillni ushlab turuvchi qo'lini yasadik. Unda keyin prut nimalaridan ruchkasini yasadim. O'rtasiga katta gaykani qo'yib, uni atrofiga mana bu prutdan 15 cm 15 cm uchta kesib olib, svarkalab atrofiga ruchkasini yasadim. Mana bu o'sha aylantirganda tros bilan drillni tepaga hamda pastga bemalol tushiradi. Uni yashash juda qiyin emas, oson. Keyin uchlik tros, mana ko'rinib turgan bo'lsa kerak. Mana shu yeriga ikkita quloq yasab, mana bu ko'tarib tushiriladigan 60 ga 60 profil truba, mana bu 50 ga 50 profil truba. Bu bir-biriga kiygizgandan keyin mana bu yerga bolt gaykalarni svarka qildim. Sababi tekis tepaga hamda pastga tushib chiqishi uchun. Ikkita quloq varid qildim. Mana ikkita quloqqa отверстие ochib, profil trubadan ichiga o'tkazib, bu yerda rezbasi bor. Mana bolt gaykam bilan qotirib qo'ydim. Bu aylanadi. Mana tros bemalol drillni tepaga pastga hech qanaqa ortiqcha kuchsiz bemalol ko'tarib tushiradi. Mana keyin oldiga shundoq drillni mahkamlovchi mexanizm yasadim. Mana agar hammanglar bilasizlar, drillni sverloni ochib qo'yadigan mana bu yerda moslamasi bor. Bu yerda asosiy korpusi bor. Mana shu korpusiga diametriga mos trubadan kesib olib, unga ikkita mana bu yerda ko'rinadi hozir. Shu gaykani varid qilib, boltni o'tkazdim. Bolt buni tortadi mana. Buragandan keyin mahkam ushlaydi. Mana shunday qilib yasadik mana. Hozir bir marta mana teshib ko'rdim. Yangi teshik, отверстие ochdim sinash uchun. Hozir sizlarni guvohligingiz nimasida shu 40 ga 80 3 mmlik prof trubaga bitta отверстие ochib ko'rsatamiz hozir. Mana endi men bir o'zim ham telefonni ushlab turganligim uchun sal noqulay bo'ladi, lekin harakat qilaman hammaga yaxshi ko'rinib, shu narsani guvohi bo'lishinglar uchun. Hozir mana yoqamiz.
Bu yerda knopkasi bor. Knopkada avtomatik gazini qo'ydim. Hozir ozgina moy quyib olamiz. Ichiga qo'yamiz. Mana boshladik. Bo'lmasam оборотını ko'paytiraman. Şuraya kapatmasam bulmalım. Referans şekli. Mana shunday qilib osongina 3 millimetrlik quruq turbanaga отверстие ochdik.
Lekin sverlonca o'ttiramasiga bemalol qiynalmasdan ochdi. Ana o'chdi. Mana endi har qanday metal uchun, otversiya ochish uchun qo'l bilan qiynalib ochib yurilmaydi. Mana shunday bir qo'lbola uy sharoitida 220 volt bilan ishlaydi drill. Mana shunday qo'lbola drill bilan, stanok bilan drillni mahkamlab olib ochish mumkin. E'tiboringlar uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Charchamanglar. Keyingi videolarda yana video roliklarida uchrashguncha xayr. Omon bo'linglar.